Narxi ochiqlanmaydigan atom elektr stansiyasi, Xitoydan O'zbekistonga qadar quriladigan yangi temir yo'l, korrupsion jinoyatlarda gumonlanib qo'lga olingan soliqchilar, O'zbekistonga tashrifi kutilayotgan Janubiy Koreya prezidenti. Assalomu alaykum. 7-iyunda mamlakatimiz hayotida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan tanishtiramiz. O'zbekistonda Rossiya tomonidan quriladigan kichik atom elektr stansiyasining birinchi reaktori 5 yildan keyin ishga tushirilishi reja qilingan. Bu haqida O'zatom agentligi Spot nashriga ma'lum qilgan. Agentlikka ko'ra, stansiya Jizzax viloyatining Forish tumanidagi Tuskon ko'li yaqinidagi maydonda, ya'ni avvalroq katta AESni qurish reja qilingan joyda barpo etiladi. O'rnatilgan quvvati 330 MW bo'lgan 6 ta ritm 200N reaktor blokidan iborat kam quvvatli atom elektr stansiyasini qurish loyihasining qiymati maxfiy ma'lumot hisoblanadi va oshkor etilmaydi, deyiladi agentlik xabarida. Ta'kidlanishicha, kichik atom elektr stansiyasining birinchi reaktori quvvatini ishga tushirish 5 yildan keyinga reja qilingan. Har bir keyingi reaktor 6 oy ichida ishga tushiriladi. 6-iyun kuni Xitoy poytaxti Pekin shahrida Xitoy-Qirg'iziston-O'zbekiston temir yo'li qurilishi bo'yicha hukumatlararo bitim imzolandi. O'zbekiston nomidan bitimga transport vaziri Ilhom Mahkamov imzo qo'ydi. Bitimga muvofiq temir yo'l Qashqar, Torugard, Makmal, Jalolobod, Andijon yo'nalishi bo'ylab o'tadi. Bu temir yo'lda yiliga 15 million tonnagacha yuk tashilishi mumkin. Loyiha amalga oshirilgach, tovarlarni yakuniy iste'molchilarga yetkazish muddati 7 kunga qisqaradi. Temir yo'l bilan birga zamonaviy tranzit va logistika infratuzilmasi, omborxonalar va terminallar ham barpo etiladi. Uch davlat rahbarlari bitimni imzolash marosimi ishtirokchilariga video murojaat yo'llagan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'z murojaatida bu temir yo'l Xitoyni Markaziy Osiyo bilan bog'lovchi eng qisqa quruqlik yo'liga aylanishi, kelgusida istiqbolli Trans-Afg'on koridori orqali Janubiy Osiyo va Yaqin Sharq davlatlarining keng bozorlariga chiqish imkonini berishini ta'kidlagan. Avvalroq Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov Xitoy-Qirg'iziston-O'zbekiston temir yo'li qurilishi joriy yilning oktyabr oyida boshlanishini aytgan edi. Davlat xavfsizlik xizmati 4 ta hududda soliq xodimlarini korrupsion jinoyatlarda gumonlab qo'lga oldi. Idora xabariga ko'ra, Qarshi tuman soliq inspeksiyasining bosh inspektori 5 ta firmada kameral soliq tekshiruvlari o'tkazmaslik evaziga 2300 dollar olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. U ushbu pul mablag'ini viloyat soliq boshqarmasining bosh inspektoriga berishi kerakligi ma'lum bo'lgach, tezkor tadbir davom ettirilgan va viloyat darajasidagi soliq mansabdori ham 2300 dollarni olgan vaqtida hibsga olingan. Buxoro viloyatida esa G'ijduvon tuman soliq inspeksiyasi katta inspektori yakka tartibdagi tadbirkorning faoliyatiga rahnamolik qilish evaziga 8 million so'm olgan vaqtida ushlangan. Shunga o'xshash holat Toshkent shahar Yakkasaroy tumanida ham kuzatilgan. Bu yerda tuman soliq inspeksiyasining bosh inspektori 600 dollar bilan qo'lga tushgan. Ish doirasida Yakkasaroy tuman soliq inspeksiyasining shuba boshlig'i ham hibsga olingan. Soliq tizimidagi yana bir korrupsion holat Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida aniqlangan. Bu yerda bir kompaniyaning 900 million so'mlik soliq qarzdorligini tizimdagi tanishlari orqali kamaytirib berishni va'da qilgan tuman soliq inspeksiyasi kameral nazorat shubasining sobiq boshlig'i 5000 AQSh dollari olgan vaqtida ushlangan. Yuqoridagi holatlar bo'yicha jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. G'arb davlatlarining G'azo sektoridagi urushga nisbatan bo'layotgan munosabati ulardagi ikki xil standartlarni ko'rsatmoqda. Bu haqida prezident Shavkat Mirziyoyev Anqarada turkiyalik hamkasbi Rajab Toyib Erdo'g'on bilan muzokaralardan keyin bergan bayonotida aytib o'tdi. O'zbekiston prezidenti G'azo sektorida 8 oydan beri qonli urush davom etayotgani, natijada 40 mingga yaqin aholi, xususan ayollar va bolalar halok bo'layotganini chuqur istirob bilan qayd etib, yaqinlarini yo'qotganlarga hamdardlik bildirdi. Mirziyoyev G'arb davlatlarining fojiaga bo'lgan munosabati xavotirli ekani, amalda ikki yoqlama standartlar kuzatilayotganini ta'kidladi. Demokratiya va inson huquqlarini keng targ'ib qilgan va ularning himoyasida turgan yetakchi rivojlangan davlatlar bu qotilliklarga, bu vahshiyliklarga ko'z yummoqda. Albatta, zo'ravonlikni to'liq to'xtatish va tinchlik jarayonini boshlash kerak. G'azo fojiasi hanuzgacha hal qilinmagan Isroil-Falastin ziddiyatining ayanchli oqibatlaridir. Barqaror va uzoq muddatli tinchlikka erishish uchun albatta mustaqil va ozod Falastin davlati tashkil etilishi shart. Aslida Falastin muammosi butun Yaqin Sharq muammosidir, dedi Shavkat Mirziyoyev.
Davlat rahbari O'zbekiston bu o'tkir muammo bo'yicha Turkiya prezidenti bildirayotgan adolatli tashabbuslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashini ma'lum qildi. Janubiy Koreya prezidenti Yun Suk Yol kelasi hafta O'zbekiston, Turkmaniston va Qozog'istonga davlat tashrifi bilan keladi. Bu haqida uning milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi, birinchi o'rinbosari Kim Tae-he ma'lum qildi. Koreya prezidenti ofisi mulozimi o'z so'zida Markaziy Osiyo Yevropa va Osiyoni bog'lovchi strategik nuqta ekanini ta'kidlab, Ukrainadagi urush va Yaqin Sharqdagi mojaro tufayli mintaqaning strategik ahamiyati ortib borayotganini qayd etdi. Yun Suk Yol rafiqasi bilan dushanba kuni avvaliga Turkmanistonga, keyin Qozog'istonga, undan so'ng esa O'zbekistonga tashrif buyurishni reja qilgan. Eslatib o'tamiz, Koreyaning avvalgi prezidenti Moon Jae-in 2019 yilda mamlakatimizga tashrif buyurgan edi. Bu bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimizning so'nggisi edi. Dushanbada ko'rishguncha, omon bo'ling.